Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Siz bilan endi 1-sinf o'quvchisining uy sharoitida diktant yozishini mustahkamlaymiz. Qani Soliha qizim, nimalarni yozding? O'qib ber. Diktat yomg'ir. Demak, bugungi diktantimiz matni nima haqida? Yomg'ir. Demak, tabiatda ham nima bo'layapti qizim? Yomg'ir. Yog'ayapti, yomg'ir yog'ayapti. Demak, biz yomg'ir haqida hikoya yozamiz ekan. Hikoyamizni, matnimizni eshitamiz va ovoz tonimga qarab nechta gap borligini sanab borasan. Xo'pmi qizim? Qani boshladik. Osmonda bulut ko'rindi. Yomg'ir yog'di. Changlar bosildi. Havo tozalandi. Yomg'ir tindi. Quyosh chiqdi. Nechta gapdan? 6 ta gapdan iborat bo'lgan matn ekan. Demak, 13 ta so'zdan iborat ekan. Yozish qiyin emas-a qizim? Juda yaxshi. Ana unda ruchkalarni qo'lga olamiz. Yozishni qayerdan boshlaymiz qizim? Xat boshidan. Juda to'g'ri. Birinchi gapni yozdik. Osmonda, chiroyli qilib yozing, bulut ko'rindi. Osmonda ikkinchi qo'lingiz bilan daftarni bosib turing. Bulut ko'rindi. Bo'g'inlab o'qib yozavering. Ko'rindi. Ko'rindini qo'yib qo'yibman. Kerindimi? Boshqatdan yozing, u shu holicha qolsin. Alohida yozing. Shuning uchun harflarni talaffuziga e'tibor berish kerak. Rin di. Gap tamom bo'ldi. Endi o'sha gapni o'qing. Osmonda bulut ko'rindi. Xatongizni nima qilasiz endi? Qalamni oling. Yonlamasiga chizing. Qani, endi keyingi gapni eshiting. Yomg'ir yog'di. Yozing. Yangi gap. Yomg'ir yog'di. Taqab yozing. Yog'di yozdingizmi? Gap tamom bo'ldi. O'sha gapni o'qing. Yomg'ir yog'di. Juda yaxshi. Endi keyingi gapni yozamiz. Changlar bosildi. Yangi gap. Changlar. Harf birikmalariga e'tibor bering. Changlar bosildi. Ikkinchi qo'lingizni pastroq tuting. Bosildi. Yozib bo'ldingizmi? Gap tamom bo'ldi. O'sha gapni o'qing. Changlar bosildi. Juda ham yaxshi. Qaysi harf birikmalari bor ekan qizim? Ning deb ayting. Juda yaxshi. Endi keyingi gapni yozamiz. Havo tozalandi. Havo
havo tozalandi. Gap tamom bo'ldi. O'sha yozgan gapingizni o'qing endi. Havo tozalandi. Juda yaxshi qizim. Endi keyingi gap yomg'ir, yangi gap. Yomg'ir tindi. Yomg'ir tindi. Gap tamom bo'ldi. O'sha yozgan gapingizni o'qing. Yomg'ir tindi. Juda to'g'ri. Endi keyingi gapni o'qiymiz, eshitamiz. Quyosh chiqdi yozing. Yangi gap. Quyosh chiqdi. Alohida. Gap tamom bo'ldi. Yozgan gapingizni o'qing. Osmonda. Yo'q, oxirgi gapingizni. Quyosh chiqdi. Juda yaxshi. Ana endi diktantingiz tamom bo'ldi. Juda to'g'ri. Endi boshidan o'qiysiz. Diktant. Diktat yomg'ir. Qattiq. Yomg'ir. Osmonda bulut ko'rindi. Yomg'ir yog'di. Ko'chalar emas. Shoshyapsiz. Nima edi? Changlar bosildi. Havo tozalandi. Yomg'ir tindi. Quyosh chiqdi. Juda to'g'ri. Yaxshi, mana umuman xatosiz yozibsiz. Bittagina xatoyingiz bor. Qaysi xato edi? O'sha ko'rindi so'zini xato yozib qo'ydingiz. O'shani bo'yiga bo'ylasangiz ham bo'ladi. Mana bunaqasiga yoniga chizsangiz ham bo'ladi. Ustiga kichkina qilib qani chizib qo'ying yana bir marta. Ustozingiz o'shani chizganingizni his qilsin. Yaxshi. Hurmatli ustozlar, bola mana shunday xatosini o'zi to'g'rilasa, bo'yamasa, qalam bilan chizib qo'ysa, siz uni xato hisoblamasangiz, bolaga ancha rag'bat bo'ladi. Mana Soliha qizim diktant yozishga ancha ko'nikmasi, malakasi oshibdi. Bunda ustozingizni ismi kim? Zarifa opa. Zarifa opasini mehnati katta, chunki yana qo'shimcha diktant daftarlari yurgizishayotgan ekan. Undan uyda onajoni bu bilan ishlayotgan ekan kelinim. Rahmat mana shunday ustozlarga bolajonni diktant yozish saviyasini oshirganlari uchun. Mana shunday mashqlarni uyda qayta bajarib tursangiz, bolangiz maktabda diktantdan a'lo baholarni oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Soliha qizimga ham kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.